Məcburi mehnətə aid qalloblikləri yaşırışının əsl mahiyyəti nəmədir? Keling. Gerçi qısqa bolsa da, hammasını bir başdan başlayıq qalaylıq. Aytaylik, AQSh hükümeti məcburi mehnət hüküm sürgən məmləkətlərə türlü sanksiyalar qollaydı. Məsələn, iqtisadi çiklovlar degəndik. Umuman olganda rivojlangan mamlakatlar, shuningdek xalqaro jamiyat majburiy mehnat masalasiga jiddiy e'tibor qaratadi va majburiy mehnatga barham berish yo'lida mana qator yillarga tinimsiz kurash olib boradi. Mana shu kurashlarning samarasi o'laroq 1997-yilda adashmasam O'zbekiston hukumatı ham xalqaro mehnat tashkilotining 29-chi konvensiyasiga, ya'ni o'sha zo'rlab ishlatish, ya'ni majburiy mehnatga oid konvensiyasiga qo'shildi. Ya'ni mana shu konvensiya shartlarini bajarishni zimmasiga oldi, imzo chekdi, tasdiqladi. Ammo shunga qaramasdan o'zingiz guvohsiz O'zbekistonda majburiy mehnat to'xtab qolgani yoki unga barham berilib qo'yilgani yo'q. Chunki shunchaki imzo qo'ydi xolos Karimov. Lekin majburiy mehnatni tugatish haqida o'ylab ham ko'rgani yo'q. 2019-yilning yoziga kelib o'sha xalqaro mehnat tashkilotining 29-chi konvensiyasiga bayonnomasi ham O'zbekiston hukumatı tomonidan qabul qilindi, qo'llab-quvvatlandi. O'zbekiston hukumatı majburiy mehnatga barham berish masalasini mas'uliyatini o'z zimmasiga olgan bo'lsa-da, bu borada hech bir amaliy harakatni amalga oshira olgan emas. Nega? Chunki to'g'risini aytish kerak, O'zbekistonda ayniqsa paxta yig'im terimida majburiy mehnatga chek qo'yishning imkoni yo'q. Men oldin ham aytganman, yana takrorlayman, O'zbekiston hukumati ham ko'ngilxushlik uchun majburiy mehnatga murojaat qilmaydi. Ular ham sharoitning qurboni nimaga? Chunki yillar davomida O'zbekistonda bilasiz, qishloq xo'jaligi sohasi keti bilan o'tirib qolgan. Paxta maydonlari nihoyatda ulkan. Ammo fermer sho'rlikning qo'lida sanasangiz 8 tagina odam ishlaydi, xolos. Ammo tasavvur qiling, it azobda o'sha chigitni qadaganingizdan keyin chopig'ini qisangiz, chekankasini qisangiz, yovvoyi o'tlardan tozalasangiz, tagini bo'shatsangizda hosilni yig'ishtirib olaman degan paytingiz kuzga kelganda yog'ingarchilik boshlanib qoladi. Demak, o'sha qiyg'os ochilgan paxtalarni zudlik bilan terib olishni sharoit taqozo qiladi. Aks holda kuz yog'ingarchilik fasli, yomg'ir yog'ib qor tagida qoladigan bo'lsa, paxtaning sifati buziladi va bozorda uning narxi tolasining narxi tushib ketadi, buziladi sifati. Buni esa hech kim, hatto men ham istamayman albatta. Demak, paxtani o'z vaqtida terib olish uchun hali aytganimdek qishloq xo'jaligi keti bilan o'tirib qolgan. Paxta terish mashinalari, texnikalari yo'q bo'lgan taqdirda ham borlarni ham ishlatmaydi. Chunki demaymiz, qo'l bilan terilgan paxta dunyo bozorida qimmat baholanarmish. Mayli. Xullas, paxtani sifatini buzmasdan, qor yomg'irning tagida qoldirmasdan tez terib olish uchun qo'l mehnatiga murojaat qilish kerak bo'ladi. Lekin paxtani terib oladigan qo'l qani o'sha qo'l? Hammasi tarixdagi turli mamlakatlarga non topaman deb sochilib ketgan-ku. Yarimi Amerikada bo'lsa, yarimi Janubiy Koreyada. Yarimi Angliyada bo'lsa, yarimi
Avstraliyada. İş qilib Rossiya, Qozog'iston, turli mamlakatlarda yuribdi yoshlarimiz. Kim terib oladi paxta? Hukumatni esa faqat byudjet tashkilotlariga kuchi yetadi, xolos. Nimaga? Chunki byudjet tashkilotining xodimlari ishsiz qolmaslik uchun qo'rqqanidan hukumatning buyrug'iga bo'ysunadi va ko'pga kelgan to'yda deydida. Keyin hukumat byudjet tashkilotlariga yopishadi, byudjet tashkilotlari o'lganini kunidan paxta terishga yopishadi. Mana shu holatning hisobidan O'zbekistonda majburiy mehnat urchigandan urchiydi. Toki paxta maydonlari qisqartirilmas ekan, paxta hosilining o'rniga boshqa ekinlar ekilmas ekan, O'zbekistonda majburiy mehnatga chek qo'yilishi dargumon. Mana shu haqiqatni anglab yetishimiz kerak. Shuning uchun ham yillar davomida hukumat qulog'ini ham qimirlatgani yo'q majburiy mehnatga chek qo'yish masalasida. Lekin shunga qaramasdan O'zbekiston hukumati O'zbekistonda majburiy mehnatga barham berildi deya hasb ushlash bilan avora. Nega? Chunki raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 2015-2016 yillari davomida Jahon bankining O'zbekiston qishloq xo'jaligiga kiritgan sarmoyasi 518 million dollardan oshib ketgan edi. xullas, asosiy missiyasi, asosiy bir g'oyasi dunyoda qashshoqlikka qarshi kurashish hisoblangan Jahon banki O'zbekiston hukumatiga dedi: biz sizning qishloq xo'jaligingizni oyoqqa turg'izish uchun investitsiya kredit beramiz. Faqat bitta shartimiz bor. Majburiy mehnatdan foydalanmaysiz. Bunga O'zbekiston hukumati yo'q deydim. Kredit investitsiyani olish kerak-ku. Bo'ldi deydi. O'zbekiston hukumati ham o'zbekona qilib. Mana aytaylik, men agar valakadan qarz oladigan bo'lsam, valaga menga shart qo'yadi. Aytadi, 1 yildan keyin deydi. Bo'lmasdan valakasini uchirmasdan deydi. Bus butun qilib deydi, foiz bilan falon paytda qaytarasiz. Yoki foizsiz qaytarasiz deydi. Bir shartlashuv bo'ladi-da qarz olish berishda. Xuddi shunday Jahon banki ham O'zbekiston hukumatiga aytadi: mana biz sizga deydi qishloq xo'jaligini deydi isloh qilish uchun kredit beramiz deydi. Faqat deydi siz deydi majburiy mehnatdan foydalanmaysiz deydi. O'zbekiston hukumati bunga ko'nadi-da, ko'nmay qayoqqa boradi? Boshqa tanlovi bormi? Ko'ngandan keyin mana shu shartga amal qilish kerak bo'ladi. Jahon bankining o'sha sarmoya kiritishga oid shartnomasiga ko'ra, mabodo majburiy mehnat hukm surayotganligi Jahon bankiga ma'lum bo'lib qolgudek bo'lsa, Jahon banki o'sha bosqichma bosqich berilayotgan kreditni to'xtatib qo'yish va hatto berilgan kreditlarni qaytarib olish huquqiga ham ega bo'ladi. Olmoqda oromi jonim, bermoqda chiqadi jonim deb olgan narsasini shunchaki qaytarib berish kimga yoqadi deysiz? Undan ko'ra majburiy mehnat bo'lmadi, barham berildi deb yolg'onlagan osonroq ko'rinsa kerak-da bizni hukumatimizga. Shartnoma shartlariga amal qilishdan ko'ra. Hali aytyapmizku, O'zbekistonda qo'l terimi uchun qo'llar kerak, paxta terish uchun. O'sha qo'llar yo'q, bu qo'llar faqat byudjet tashkilotining qo'llari. Majburiy mehnatga barham berishning imkoni yo'q O'zbekistonda. Uni yashirishni imkoni bor, xolos. Bir narsani to'g'ri tushuninglar. Lekin Jahon banki nima dedi? Biz dedi, o'zimiz dedi, mustaqil dedi, kuzatib boramiz, monitoringlar o'tkazamiz. Majburiy mehnat bo'lyaptimi? Yo'l qo'yilyaptimi yoki yo'qmi deb. Ana shu asnoda Jahon bankining ana shu shartlashuviga ko'ra O'zbekistonga Xalqaro mehnat tashkilotining vakillari kirib keldi va eng shimarib O'zbekistonda
ayniqsa paxta yig'im terimi mavsumida majburiy mehnatga oid monitoring olib borishga kirishib ketdilar. Mana shuning oqibatida O'zbekiston hukumatida qo'rquv instinkti paydo bo'ldi. Rostda, mabodo xalqaro mehnat tashkiloti paxta yig'im terimi mavsumida majburiy mehnatni aniqlagidek bo'lsa, oqibati nima bo'ladi? Jahon banki bosqichma bosqich berayotgan kreditlar ko'lami to'xtatiladimi? Berilgan kreditlar qaytib olinadimi? Natijada O'zbekistonda majburiy mehnatga chek qo'yilmadi deya og'izga olish taqiqlandi. Mabodo biror bir mustaqil jurnalist yoki inson huquqlari faoli kimda kim majburiy mehnatga oid rasmga olsa, video tasvirga tushirsa, maqola yozsa yoki majburiy mehnatga oid gapirgudek bo'lsa, bunday shaxslar tutib ketildi, tintuv o'tkazildi, flishkalar qidirildi, topildi va undagi bor faktlar o'chirildi. Mana shu hodisotlarning barchasiga shaxsan o'zim guvohi bo'lganman. Xo'sh, keyingi yillarda nima sababdan garchi O'zbekistonda majburiy mehnat eng oliy cho'qqisiga chiqqan bo'lishiga qaramasdan majburiy mehnatga barham berildi deya aldovga zo'r berilmoqda. Majburiy mehnat sir tutilmoqda. Buning sababini, tub mohiyatini oz bo'lsa ham sizga ochib berishga, tushuntirishga harakat qildim. Maqsadimga erisha oldimmi? O'zbekona qilib, bir dehqoncha qilib tushuntira olgan bo'lsam, qisman bo'lsa ham muddaomga yetdim deb hisoblayman. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha.